شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. رمضان صحبتları turkumidan navbatdagi suhbatimizga xush kelibsiz. Alloh taolo bu oyning ro'zasini tutishda, taroveh namozlari o'qish va Qur'on tilovatlari qilishda siz u bizga va barcha musulmonlarga barakotlar ato etsin. Allohumma amin. Birodarlarim, sizlarga ma'lumki, ibodatlar joriy etilishidan bo'lgan eng oliy maqsad axloqlarni tuzatishdir. Shu jumladan, ro'zaning joriy etilishidan bo'lgan maqsad ham axloqlarni isloh qilishdir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kim yolg'on gapirish va unga amal qilishni hamda gunoh ishlar qilishni tark etmas ekan, yemoq ichmog'ini tark etishining Allohga keragi yo'q deganlar. Boshqa bir hadisda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday deganlar: "Agar biringiz ro'zador bo'lsa, uyat so'zlar aytmasin, ovozini baland ko'tarib baqir-chaqir qilmasin. Agar birov uni so'ksa yoki haqorat qilsa, men ro'zadorman" desin. Aytib o'tilganidek, ro'za bizga taqvodor bo'lishimiz uchun farz qilingan. Alloh taolo aytadi: "Taqvodor kishilar bo'lishingiz uchun sizlarga ro'za farz qilindi." Ro'za haqida kelgan oyatlarning oxirida Alloh taolo bunday deydi: "Bular, ya'ni yuqorida aytilgan hukmlar Allohning chegaralaridir. Sizlar ularga yaqinlashmang. Odamlar harom ishlardan saqlanishlari uchun Alloh o'z oyatlarini mana shunday ochiq, ravshan bayon qiladi." Demak, ro'zadan ko'zlangan maqsadlardan biri axloqni tuzatish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday deganlar: "Qiyomat kuni tarozida chiroyli xulqdan ko'ra og'irroq keladigan hech narsa yo'q. Kishi go'zal axloqi bilan tinimsiz ro'za tutuvchilar va kechalari uxlamay namoz o'quvchilar darajasiga yetadi. Go'zal xulq sohibining martabasi ketma-ket ro'za tutib, bir kun ham ro'zani kanda qilmaydigan va kechalari uxlamasdan namoz o'qiydigan kishilarning martabasi demakdir. Albatta, kishi go'zal axloqi bilan uzluksiz ro'za tutuvchilar va kechalari uxlamay namoz o'qiydiganlar darajasiga erishadi. Bir kishi go'zal xulqli, lekin nafl ibodatlarda biroz qosirligi bor. Boshqa birov esa nafl ibodatlarda tirishqoq, lekin xulqi yomon. Qay biri afzal bo'ladi? Albatta, go'zal xulqli kishi afzal bo'ladi. Xuddi minnatli sadaqadan ko'ra bir og'iz shirin so'z afzal bo'lgani kabi." Alloh taolo Qur'onda aytganki, "Yaxshi gap va kechirish ketidan ozor keladigan sadaqadan yaxshiroqdir." Go'zal axloqli bo'lishimiz juda ham muhimdir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning payg'ambar etib yuborilishlaridan bo'lgan ulkan maqsad ham axloqlarni tuzatish ekani barchangizga sir emas. U zot aytganlar: "Men faqat yaxshi axloqlarni komil qilish uchun yuborildim." Boshqa bir rivoyatda: "Ulug' axloqlarni komil qilish uchun yuborildim" deganlar. Abu Zar radhiyallohu anhu hali islomni qabul qilmasidan ilgari payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning payg'ambar etib yuborilganlari haqida xabar unga kelganida, u inisini Makkaga yuborib, "Bu odam nima deyapti, nimaga buyuryapti, bilib kel" dedi. Inisi borib kelib, "U ulug' axloqqa chaqiryapti" dedi. Ma'lumki, go'zal axloq sohibi jannatda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga eng yaqin kishilardan bo'ladi. Zero payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday deganlar: "Menga eng suyukligingiz va qiyomat kuni menga eng yaqin bo'ladiganingiz xulqi eng go'zal bo'lganingizdir. Menga eng yoqmaydiganingiz va qiyomat kuni mendan eng uzoq bo'ladiganingiz og'iz to'ldirib tinmay gapiradigan vaysaqlaringiz hamda mutakabbirlaringizdir." Ko'p gapiradigan kishi qiyomat kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan eng uzoqda bo'ladi. Ro'za tutar ekansiz, go'zal axloqli bo'lishga intiling. Agar biron kishi sizni so'ksa yoki haqoratlasa, yomonlikka yaxshilik bilan javob qiling. Alloh taolo aytadi: "Yaxshilik bilan yomonlik barobar bo'lmas. Siz har qanday yomonlikni eng go'zal so'zlar bilan qaytaring. Shunda banogoh siz bilan o'rtalaringizda adovat bo'lgan kimsa qalin do'st kabi bo'lib qoladi." Unga, ya'ni yomonlikni yaxshilik bilan qaytarish xislatiga faqat sabr toqatli zotlargina erishadi. Unga faqat ulug' nasiba egasigina erishadi. Ro'za mahali shirin so'z bo'ling. Allohning zikrini ko'paytiring. Ajru savoblaringizni zoyi qilib qo'ymang. Hech bir musulmonni g'ibat qilmang.
Aks holda ajru savoblaringiz siz g'ibat qilgan kishilarga ketib qoladi. Musulmonlar sha'niga til tekkizmang. Savoblaringiz o'sha siz sha'niga til tekkizgan kishilarga o'tib ketadi. Mashaqqat chekib roza tutasiz, jiddiy jahd qilasiz, Qur'on tilovat qilasiz, kechalari namozlar o'qib chiqasiz. Keyin esa shuncha amaldan so'ng johilligingiz sababli bularning savoblarini o'zingiz g'ibat qilgan kimsalarga berib yuborasiz. Ular sizning savoblaringizdan oladilar. Agar savoblaringiz bo'lsa, savoblaringiz bo'lmasa, ularning yomon amallaridan olib sizga yuklanadi. So'ng bu amallar sizni do'zaxga giriftor qiladi, Alloh asrasin. Tilingizni saqlang. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar: Kim menga ikki jag'i o'rtasidagi narsani, ya'ni tilini va ikki oyog'i o'rtasidagi narsani, ya'ni avratini saqlay olishga kafolat bersa, men unga jannatning kafolatini beraman. Alloh sizga barakotlar ato etsin. Modomiki ro'zador ekansiz, ulug' axloqlarga rioya qiling. Saxovatli bo'ling. Iftorga mehmon kelgan bo'lsa, uning hurmatini joyiga qo'ying. Bilingki, Alloh taolo bunday degan: Neki bir narsani ehson qilsanglar, Alloh uning o'rnini to'ldirgay. U eng yaxshi rizq beruvchi zotdir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: Bandalar tong ottirgan har kuni ikki farishta tushib, ularning biri: Ey Alloh, ehson qiluvchining ehsoni o'rnini to'ldirgin, deydi. Ikkinchisi: Ey Alloh, xasis ziqnaga talofat bergin, deydi. Go'zal axloqli bo'ling. Imkon qadar sukut saqlang, ko'p gapirmang. Sergap kimsa qiyomatda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan uzoqda bo'ladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar: Kim sukut saqlasa najot topadi. Yana aytganlar: Kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, yaxshi so'zni so'zlasin yoki jim bo'lsin. Imom Navaviy rahimahulloh aytadi: Agar biror so'zning yaxshi yoki yomon ekanida ikkilanib qolsang, sukut saqlashing lozim bo'ladi. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yaxshi so'zni so'zlasin yoki jim bo'lsin deganlar. Tortishuvdan yuz o'giring. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zi haq bo'la turib tortishuvni tark etgan kishiga jannatning o'rtasidan bir uy berilishiga men kafilman deganlar. Talashib tortishmang. O'zingizni haqli qilib ko'rsatish uchun urinib chiranmang. Yaxshi amal qilavering, shoyat najot topsangiz. Sukut qilishga odatlaning. Bir so'zda foyda bo'lmasa gapirmang. Sabrga odatlaning. Agar birov sizga johillik qilsa sabrli bo'ling. Birov sizni so'ksa, payg'ambarimiz o'rgatganlaridek unga men ro'zadorman deng. Oliy janob bo'ling. Janozalarga qatnashing, kasallarni ziyorat qiling, nochorlarni topib ularga yordam bering. Toki sizda ham Abu Bakr roziyallohu anhu da jamlangan yaxshi xislatlar topilsin. Bir kuni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam: Ichingizda kim bugun ro'zador bo'lib tong ottirdi, dedilar. Abu Bakr: Men ya Rasululloh, dedi. Kim bugun bir miskinni to'ydirdi, dedilar. Abu Bakr: Men ya Rasululloh, dedi. Kim bugun janozaga qatnashdi, dedilar. Abu Bakr yana: Men ya Rasululloh, dedi. Kim bugun biron kasalni ziyorat qildi, dedilar. Yana Abu Bakr: Men ya Rasululloh, dedi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam: Kim bir kunning o'zida ushbu ishlarning barchasini qilgan bo'lsa, u albatta jannat ahlidan bo'ladi, dedilar. Alloh taolo barchamizning tutayotgan ro'zalarimiz va o'qiyotgan namozlarimizga barakot ato etsin. Ibodatlarimizni husni qabul etsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.